subhanallohi deb aytsa tarozini to'ldiradi bir marta subhanollohi deb chin dildan banda allohni zikr qilsa ana shu zikrining savobi tarozini to'ldiradi qiyomat tarozisi. agar banda bir marta alhamdulillah va Allohu akbar deb qo'ysa yer yeru osmonlarning orasi savobga to'lar ekan uning uchun qarang boshqa hech narsani keragi yo'q o'tiribmiz oddiy holatda bir soniya ham ketmaydi subhanalloh deyishga tarozini savobga to'ldirib olamiz valhamdulillahiallohu akbar deyishga hech qanday vaqt harakat mashaqqat yo'q savob to'la